Allohdan sizga xabar bor. Ha, sizga. Videoni o'tkazib yubormang. Ishoning, juda chiroyli, juda go'zal xabar. Alloh sizdan voz kechmadi. Alloh sizdan g'azablanmadi. Alloh sizni tark etmadi. Alloh sizga sinov berdi. "Men suygan bandamga sinov beraman", dedi. "Bu sinovni yengib o'tadi bandam", dedi. Allohning ishida bir hikmat borki, sizga sinov bergan. Ishoning, shu sinovni mukofoti juda go'zal bo'ladi. Ishoning menga, shunaqa chiroyli, go'zal bo'ladiki, siz bu sinov berilgani uchun Allohga hamdlaringizni aytasiz. Faqat shu to'g'ri yurgan yo'lingizdan to'xtamang. Allohga xabarni yetkazib qo'yish bizning vazifamiz bo'ldi. Alloh sizga sabr bersin. Sizga berilgan sinovi mukofoti juda go'zal bo'lsin.